Hello, hello everyone assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz ingliz tilini o'rganishda davom etamiz va bugungi darsimiz 27 yettinchi darsimiz ya'ni o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0 dan video darsliklari to'plamining 27 yettinchi darsi azizlar kanalimni kuzatib borayotganingiz va ingliz tilini rus tilini turk tilini men bilan o'rganayotganingiz uchun hammangizga katta rahmat demak azizlar bugun yigirma yettinchi darsimiz va bugun biz sizlar bilan ob havo haqida gaplashamiz tilida ob havo so'zi bu weather weather va ob havo yangiliklarini kuzatib borsangiz kerak bu esa weather forecast weather forecast deb aytiladi va ob havoga bog'liq lug'atimizni keling boyitib olamiz ingliz tilida vaqtni aytishni o'rganayotganimizda biz sizlar bilan gaplarni it iz so'zlari bilan boshlashga kelishib olgan edik azizlar va bu yerda ham ya'ni bugun havo yaxshi bugun sovuq bugun yomg'ir yog'yapti va hokazo ularni aytmoqchi bo'lganimizda albatta biz it iz bilan gapimizni boshlashimiz kerak bu olmosh u deb bu deb tarjima qilinadi lekin mana shunday vaqtni aytayotganimizda yoki ob havoni tasvirlayotganimizda u o'zining ma'nosini yo'qotadi ya'ni o'zbek tiliga rus tiliga boshqa tillarga tarjima qilish shart emas faqatgina gapimizda u o'sha yerda tursa bo'ldi demak har qanday ob havoni aytayotganingizda ya'ni aynan hozir sodir bo'layotgan bo'lsa it is deb gapni boshlaysiz agar o'tgan zamonda bo'ladigan bo'lsa it was deb boshlashingiz kerak bo'ladi chunki is, ya'ni to be fe'lining hozirgi zamon shakli bu is, o'tgan zamon shakli esa was avvalambor keling mana shu ob havoga tegishli bo'lgan lug'at boyligimizni bir oz kengaytiramiz keyin mana shu ob havolarni turli shakllarda aytishni o'rganamiz <laughs> demak ingliz tilida de, quyosh bu sun the sun the sun, sun. va agar havo quyoshli bo'layotgan bo'lsa biz it is sunny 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 quyoshli The item is lozenbolada. Rain. Rain. Wa yomgr li. Boloschutjon. Rainy. Rainy. It is rainy in London. It is rainy in London. London dahaua. Yomgr li. Cloud. A cloud. Bulut. Bulutli. Cloudy. Cloudy. It is cloudy today. It is cloudy today. Hawabugun. Bulutli. The sun. Kuyosh. Sunny. Kuyoshli. Rain. Yomger. Rainy. Yomgerli. A cloud. Bulut. Cloudy. Bulutli. Fog. Tuman. Foggy. Tumanli. snow, qor kar, snowy, qorli wind shamol windy, shamolli <tip> ana endi esa gaplar tarkibida ularni ishlatib ko'ramiz ya'ni agar bugun havo yomg'irli demoqchi bo'lsangiz qanday aytasiz gud javob it is rainy today bugun yomg'irli it is rainy today agar hozir yomg'ir yog'yapti demoqchi bo'lsak mana bu y harfini o'rniga biz ing qo'shimchasini ishlatishimiz lozim bo'ladi ya'ni the present continuous tense zamonida gapni tuzamiz it is raining now it is raining today bugun yomg'ir yog'yapti hozir yomg'ir yog'yapti qor yog'yapti deyish uchunchi it is snowing it is snowing kanada qorli davlat Canada is a snowy country canada is a snowy country bu yerda shamol bo'lyapti bu yer hir, bu yerda shamol bo'lyapti shamolli it is windy here it is windy here ob havo bulutli edi demoqchi bo'lsakchi is to be fe'lining is shaklini o'tgan zamonga o'girib olamiz ya'ni was It was cloudy. havo bulutli edi undan tashqari esa Isiq, soq, iliq, salqan. Sözlerne ham organopolishimiz mumkin. Masalan iliq, Moskoda soq. It is cold in Moscow. It is cold in Moscow. Afrikada juda ham isiq. It is hot in Africa. It is hot in Africa. Hawa iliq. It's warm today. It's warm today. Hawa It's cool. The weather is cool. It's cool. mike Is hot, so cold, iliq, warm, salqin, cool. Juda ham sovuq, ayozli desak chilly. It's chilly. It's freezing. Deyishimiz munkun. And that's all my dears. va well, bugun sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat azizlar videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat izohlarda esa aynan sizda hozir qanday ob havo yozib qoldirishni unutmang o'zingizni ehtiyot qiling bilingki eng muhimi uydagi ob havo tashqaridagisi emas